Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. Azizlar, bugun Versal City'damiz, ya'ni Urganch shahrimiz Mashal ko'pirining sal beriroqida, okean baliqxonasining to'g'risida joylashgan shu ajoyib дом larda. Yana bugungi variantimiz zo'r, ikkinchi etajda joylashgan ajoyib kvartira, bir xonali. Bir xonali baribir ko'p odam qidiradi, chunki sal arzonroq bo'ladi aqchimga qaraganda. Endi egalaridan ma'lumot oldik. Hamma narsasini tushuntirdilar. Dokumentlari bor. Dokumentlarni o'zim ko'rdim. Oldi sotish shartnomasi ham bor, narsam bor, kadastr ham bor. Endi baribir kelib o'zlaringiz tekshirib olaversizlar. Bizning vazifamiz shu xonadan sotib chiqqanlik haqida e'lon qilish. Endi детский площадка lar bor, ko'rib turibsizlar. Парковочный место lar bor atrofida. Suv, свет, gaz muammosiz. Счётчик larni endi bilmayman, qo'ygan bo'shlar kerak, ko'ramiz. Hozir o'zingiz bilan qo'limizdan kelgancha aytib beramiz. Undan oldin, azizlar, o'zlarimiz xizmatlarimizni taklif etib beramiz. Agar sizlar ham xonadonlaringizni sotsak bo'lsangiz, biz orqali tez va oson sotishingiz mumkin. Chunki biza 4 yil oldi bir yo'nalishda ishimiz va 13 dona kanalimiz bor. Va 300 mingdan ko'p obunachimiz bor. И faqat uy joy bilan shug'ullanganligimiz sababli ham desa bizada dokument tekshiriladi, chunki shu oluvchini o'ylaymiz, aldanmaysizlar. И undan tashqari uy egasining telefon raqamlari yoziladi. Bizani kanalga bemalol obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi, chunki egalari bilan so'zlashib borib kelishib olaversizlar. Kelavering, ketib boramiz. Liftlari bor. Ну, хотя o'zi ikkinchi etajdadan, lekin shundan lift bor. Keling, keling. Ya, hujjatlari, unda kadastr, unda oldi sotish shartnomasi. Hujjatlari bor, muammosiz, ya. Liftli, домофон li, ya. Bu yerdan telefon olaverasiz ekan. Buzilib qolsa. He, bizda liftlar ishlatib dokumentlarni ko'rsatdim, bak. Liftimizdan chiqqanimizdan to'g'rimizda xonadon. Ajoyib eshiklar qo'yilgan. Keling, bismillahirrohmanirrohim. 26 kvadrat. Прихожий. Kirganimizdan совмещенный санузел, yonida кухня, bunda xonasi. Lekin xonani hozir men buni boshqacharoq tushuntiraman sizlarga. Bu yer sal kichkinaroq. Ya'ni где-то bir 2 metrlar bor, enini uzunasini 4 metr bor. Lekin uni xona aytib bo'lmaydi, лучше imuni xona aytasizlar, chunki bu enini sal uzunroq, elliroq. Endi bilmang, ko'rasizlar, planlashtirasizlar. 50roq, uzunasini sal naroq. Bunda gaz счётчик lar qo'yilgan ekan. Bor, suvoqdan chiqqan стяжка lar aytilgan. Bunda плюс balkoni bor. Bahosi 7 million so'mdan metr kvadrati. 26 ni ko'paytirasizlar 7 182 million oladimi? 182 million so'm. Qiziqtiradigan bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun egasinin nomeri ekranlaringizda ko'rsatilgan, bemalol telefonlashaversizlar. Xolos. Yani shunday ko'rinishda. Videolarimizga kelib, sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Kuzatganligingiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.